Yillar davomida ota-onalar ishonchini oqlab kelayotgan Alfraganus Academy xususiy maktabi yangi 2025-2026 o'quv yili uchun qabul boshlanganligini mamnuniyat bilan e'lon qiladi. Biz yangi o'quv yilini yangi imkoniyatlar va o'zgarishlar bilan boshladik. Keling, ular haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Ko'pchilik orzu qilgan Amerika ta'lim tizimini endi siz Alfraganus Academy xususiy maktabida o'rganishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Endilikda bizning maktabimiz AQShdagi Bright Ed ta'lim dasturi bilan hamkorlik yo'lga qo'ydi va bu dastur doirasida farzandingiz xalqaro bilim darajalariga ega bo'lishadi. Ushbu dasturimiz 5, 6 va 7 sinf o'quvchilari uchun mo'ljallangan. Shuningdek, Alfraganus Academy'da har shanba kuni o'quvchilar uchun liderlik ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratilgan dastur o'tkaziladi. Ushbu mashg'ulotlar farzandingizning nutq so'zlash, qaror qabul qilish va jamoada ishlash ko'nikmalarini mustahkamlashga xizmat qiladi. Bundan tashqari, maktabimizda 3 mahal issiq mazali ovqat va uzoqdan kelgan o'quvchilar uchun esa yotoqxona xizmatlari ham mavjud. Eslatib o'tamiz, maktabimizga 1-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar qabul qilinadi. Orzular sari dastlabki qadam Alfraganusdan boshlanadi. Hoziroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va orzuyingizni amalga oshiring.